tinigidan yoqnishar necha gul-gul bosh qizlar manzil aylab der makon tuynogin ochib alarning holidan olsam xabar yuzlarida parda tortuvliq turarlar bag'riqon. Ajdodlarimizning rivoyatlaridan, hikmatlaridan o'qidim, o'qiyapman. Abdulla Oripovning Alisherning onasi degan she'rini hozir aytib bermoqchiman sizlarga. Alisherning onasi Abdulla Orip. Bilmam qanday ayol bo'lgan Alisherning onasi, balki uning aqliga ham loyiq bo'lgan zamonasi, balki uning ko'zlarida bo'lgan og'ir bir xayol, balki g'amgin bir zot u, balki shohcham bir ayol, balki buyuk farzandiga kirib kelgan chechaklar, balki tunlar unga bedor aytib bergan ertaklar, mayliga u kim bo'lmasin yolg'iz bir so'z ma'nosi, Alisherning onasi u Navoiyning onasi. Qalban birgamiz, uyda qaling.